Assalomu alaykum yaxshilar. Sog' salomatmisiz? Yaqinlaringiz omonmi? Bilasizmi, meni hayotimni olib chiqing degan murojaatlar ko'p bo'ladi. Har bir bizga murojaat qilgan insonlar bilan uchrashib, suhbatlashib, dardini tinglaymiz. Odamlarga ibrat bo'ladigan voqea bo'lsa, albatta sizlarga ilinamiz. Mana bugungi voqea ham aynan shundaylardan biri. Bilir. Bo'ldi, urushma, bo'ldi. Ke, urushma, bo'ldi. Urushma lozim, oyim chiqib qolanlar. Urushma. Bo'ldi, urushma, urushma. Men senga ko'pni beraman. Nima qilyapsizlar? Ha? Men sizlarga nima degandim? Nimaga dars qilmayapsizlar? Tur o'rningdan, uchalingdan. Qo'y meni bu yerga. Nimaga dars qilmayapsizlar? Men nima degandim? Ha? Nima degandim dedim? Daru-darsingni qilqanmang. Senlarga aytdim. Ey tirranchalar, yaramaslar, quloqsizlar. Hay, hay, hay Nigoraxon. Ha, namuncha shovqin solas. Mana bularga dars qilinglar degandim, hammasi o'ynab o'tiribdi. Ha, darsini qilib oldi-ku bular. Shuning uchun o'ynashyapti-da. Darsini hal qilgani yo'q, oyijon. Ingliz tilidan bir nechta so'z yodlash kerak. Vazifa berib tashlagan o'qituvchisi. Ay, endi shu bola bolaligini qilsin. Ha, ha debchi bularni tergavermang. Ozgina o'ynashsin, keyin darslarini qilishaveradi. Yo'q, o'ynashmaydi. Hoziroq darsini qiladi. Hech qanaqa o'yin yo'q. Bundan keyin meni ham orzu havasim var oyijon. Xorijda o'qitish xohlayman. 3ta joyda ishlayapman axir. Mana bu ko'ynakdan boshqa ko'ynagim yo'q. Mayli deb shularga hamma kuchimni yo'naltiryapman. Bular bo'lsa aytganimni qilmayapti. Nigoraxon, bular hali bola-ku. Ha deb o'qidaversangiz-chi, bular o'qishdan bezillab qoladi. Ha birpas o'ynab, keyin darsini qiladi-ku. Namuncha bunaqasiz. Oyijon, men ham ularning kelajagini o'ylayapman. Menga qarang Nigoraxon. Hamma narsaning-chi o'z vaqti soati bor, bildingizmi? Hal unga, hal bunga, beraver bular qiynavardingiz-u, qarang. Uy bolajonlarim ham ozib ketyapti o'zi. Men hech narsani bilmayman. O'qiydi, dars qiladi. Til bilsin, dunyo ko'rsin. Men o'zim erisha olmagan narsalarga hech bo'lmasa shular erishsin, oyijon. Voy, o'zi ham-chi. Ya shu chet el vasvasasiga uchrab qopsiz-da, a. Oyijon, bo'ldi qiling, iltimos, aralashmay qo'ya qoling. Sizga o'zi gapirib bo'ladimi, a? Sizga gapirganini o'zichi? Sizga gap ham ta'sir qilmaydi. Deb bilganingizni qiling. Shahnoz, qalaysan? Yaxshimisan, tuzumisan? Ha, rahmat. Bizda yarim tun. Sizlarda menimcha kunduzi bo'lsa kerak. Bir atroflarni ko'rsat. Ha, shunaqa. Qara, hali quyosh botgani yo'q. Voy, bu. Voy, chiroyliligini qara. Go'zal, a? Voy, senga havas qilib mana bolalarimni xorijga jo'natmoqchiman. O'qityapman hozir. Bilasan-ku, xudo xolasa men ham kelajakda borib xorijlarni ko'raman senga o'xshab. Qara, atroflarni chiroyliligini yana bitta ko'rsat. Shahnoz. Voy. Shahnoz. Uf, qotdi. Bolalarimni o'qitaman deb o'zim eski telefonni qo'yib ketdim. Ey mayli. Ovolarman. Mana uni tezroq to'qiy qolay. İyi. Nima qilyapsan? Keling dadasi. To'qiyapman. Buyurtma olgandim. O'shani ertalabgacha tezroq bitirib berishim kerak. 3ta joyda ishlayapsan. Yana o'qib o'tirishingni qara. Bilasiz-ku dadasi, bolalarimizni xorijda o'qitishimiz kerak. Shunga harakat qilyapman. Kamiga anu kichkinamizni boshqa o'quv kursiga olib o'tdim. Yo'q. Nimaga o'qitasiz? Yaxshi o'qiyotgan-ku. Menga yoqmadi.
o'qituvchilar rosa bo'sh ekan, lekin hozir borayotgan joyi juda yaxshi. O'o, yaxshiligini qayerdan bilding? Yaxshiligi nima? Bolalar boshlig'imizni bolalari o'sha yerga boshlayapti. Ah, buni ham Osmonov falay bo'lsa kerak. A shunga qo'shimcha ish oldim dedi dadasi. O'zimiz o'qimaganimizga yarasha hech bo'lmasa bolalarimiz xorijda o'qisin. Shular qolib bir bor ko'rib kelinglar biz ham chetlani. Ey, baraka topgur. Sog'ligingni ham o'ylagin. Sog'ligingdan ayrilib qolmagin deyman-da. Ey, sog'lig'imni qo'yavering, hammasi yaxshi. Bolalarim xorijda o'qisa bo'ldi menga. Hamma qo'limdan kelganini qilaman. Voy, voy, voy. Xo'p, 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 xo'p. Bo'pti. Hozir dam olaylik, charchab kelganman. Xo'p. Yig'ishtir. Hozir azgina qoldi. İyi. Tushunmadim. Nimaga darsga bormadilaring? A? Kim boshladi bu o'yinni? Kim boshladi deyapman? Sendan boshlangana, to'g'rimi? Mana bu yerga kechi. Nega bularni aytding? Ukang bilan sening sanga ergashadi. Nimaga darsga bormading? Sendan so'rayapman. Senchi? Nimaga darsga bormading? A? Qulog'ing burib qo'yaymi hozir? Ey yaramaslar. Agar yana bir marta shunaqa qillaring, senlarga bilasanmi nech puldan to'layman har bitta darsingga? Nimaga darsni qoldirdilaring? Busha mana buni olib kir. Olib kir dedim senga. Nimaga qo'qqayib turibsan sen? Bar ishlaringni qil, darsingni qil. Eşekler! Yaramazlar! Şunca pul dolayımın bir de kadırgı yetmeyiz. Hay hay hay! Sen sekir o! Namınca bollege bakır uğraz, namınca sırtel uğraz. Vay oycan aralaşmayın, bunlar ozca katta bop koyan. Hemen aslan oz başımca bolip kaladigen bop koyan. Bugün dersi bu arada İngiliz dili de. Oşanı taşıp uyga gelip oyna oturuptu. Vay me aittim ulege, me aittim. Dersten bakliro çıkıp uyga geliyle dedim. Vay nimege? E nimege bolardı, kaynısıyınız geliyordular. Şunu bolası bilen birge oynasın dedim. Hamın daha bolla oynasa yakşı yok. Nimesi yama? Ay can, oynaş kaçıp gitmeydi. Akhir bitti dersi ki kança pırt ulaşır mı, bilesin mi? Uşti işte işler mi Aycan? Ne makalarız bulanı? Oyun karar kılıp. Dersin kısa bu mıydı mı? E bulaçı bala. Balaligini oğurlamayın. Pul, pul doğurmazlar. İyi. Pul de genim yok. Benim arzu havasım var. Bular haricde okuş gerek. Haricde yaşaş gerek. Şunu arzu havası kıyam mı Aycan? Ne makalarız bulanı op gevalıp uyge. Bitti dersinden kop gitti bana. Bu oldu. Minçe haric, haric değilsiz. Ha ondan sonra balaligi mekhir vereyim. Ali mekhir versiz, mekhir olasiz ertaga. Xorij, xorij deyurmasdan. O'zi bir balo bo'lgan sizga. Bundan keyin iltimos, aralashmang. Ya aralashmayman. Sizga gapirganamchi o'zi ahmoq, tushundingizmi? Bilganingizni qiling. Umuman gapirtirmaydi, xorij, xorij deb. Xorij ham bo'lsin. Sizni orzu havasingiz yo'q-da? Xorijni umuman ko'rmagansiz, ko'rishni ham xohlamaysiz. Mana men ko'rishni xohlayman. Mana bu joylarda qolib ketishni xohlamayman. Ha ha, rahmat, rahmat. Bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, boramiz, boramiz, xudo xolisa. Xo'p, xo'p. Olib kerak, xo'p. O'g'ling qani? O'g'lim xonasida, ana imtihonlar javobini kutyapti. Ha, aytganday. Xudo xolisa bu ham kirib ketsin. Akasiga o'xshab, mana shunaqa o'qib, ishlasa zo'r bo'lardi. Voy, ilohim, aytganingiz kelsin. Akasi ham rosa uddaburon chiqib qoldi. Ham o'qiyapti, ham ishlayapti, baraka topsin. Eng zo'ri oilaga foydasi tegyapti. Pul jo'natib turibdi o'g'lim. Birinchi marta pul jo'natganda ko'zimga yosh keldi, ishonasanmi? Voy yo'g'a. Shulargacha til o'rgatib yaxshi ish qilyapmiz-da. Ha, mana endi o'zingizga keldingiz. O'sha paytda eslang,
Belki kerak emasdir. Bormay qo'ya qolgan yaxshimi? Yoshligi o'tib ketyapti dedingiz. Esingizdami? Ha, endi shunaqa degandirman. Shunaqa degandirman. Endi shuni yuzga solish kerak emas-ku, onasi. Dadajon, aka, aka. Nima bu shu? Ojon, men o'qishga kirdim. 3ta institutga kirdim. Qaysiga? Akam o'qigan institutga kirdim. Voy, juda yaxshi bo'pti, demak, birga turar ekansizlar. Ha. Shunga men bu xabarni akamga yetkaza qolay, hozir ularga qo'ng'iroq qilaman. Yaxshi. Darhol qo'ng'iroq qil, yetkiz. Akangga salom deb qo'y. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Qana bo'ldi. Bu o'g'limiz ham o'qishga kirdi. Voy, dadasi qanday zo'r bo'ldi. Yaxshi bo'ldi. Men darhol bu yangilikni yetkazishim kerak. Anu gapchilik guruhim bor, o'rtoqlarim bor, qarindoshlaringizga yetkazishim kerak. Voy, nimaga kerak bor? Men bu kunlarni qancha kutganman? Hatto guruhdagi ish. Hammasiga yoz. Agar mabodo javob qaytarmasa, borib suyunchisini uyidan olgin, xo'pmi? Albatta shunaqa qilaman. Bo'pti, soqat yeb turing, hozir kelaman. Bo'ldi, ketdi ana, voy, ketdi. Ders qilyapsan mı kızım? Ayı. Yaxshi. Sanam akalaringa o'xshab xorijda o'qisang armonim qolmasdi. Ayı, men o'zimizda o'qimoqchiman. Nimaga? O'zimizda ham o'qishli ko'p-ku, ayı. Nima qilaman chet elda, begona joyda yurib. Undan ko'ra yoningizda bo'lganim yaxshi-ku. Begona joyda bo'lmaysan, akalaring bor u yerda. Ular senga qarab yurishadi. Xorijda o'qiysan. Bu yerda nima bor? E? Iltimos, shu yerda o'qib yuring. Ey qara, gapni ko'paytirmagin. Gap tamom va salom. Xorijda o'qiysan. Tushunarlimi? Axir biz senlarni yoshligingdan boshlab qancha mehnat qildik xorijda o'qitish uchun dadang bilan. Rahmating shumi qizim? Bolaligimizdan beri shunaqa gaplaringizni miyamizga qo'yib kelasiz. Qo'yib kelganim nima? Yomon bo'lyaptimi? Kam bo'lyapsizlarmi? Men aytganim bo'ladi. Xorijda o'qiysan. Boshqa narsani umuman o'ylamagin. Tushunarlimi? Darsingni. Nimaga oyim o'zi chet elga yopishib olganlar? Qizing qani? Nimaga ovqatga chiqmadi? Ha, arazlab o'tiribdilar xonasida, qizingiz. Nimaga arazlaydi? Tinchlikmi? Xonimcha shu yerda o'qishga kirmoqchimishlar. Ha, nima qilib shu yerda o'qiy qolsin bo'lmasa? Ye. Nima deganingiz bu dadasi? Akalari chet elda bo'lsa, chet elda o'qisin bu yer. Yo, endi aytaman-da, Nigora. Aytaman-da, ikkita akasi chet elda bo'lsa, buni ham jo'natsa, hech bo'lmasa qizimiz yonimizda qolsa, ha? Voy, aytmayman ham, gapirmayman ham. Qizingiz xorijda o'qiydi. Bo'ldi. Axir biz shuncha orzu qavas qildik-ku, dadasi. Tasavvur qiling, agar qizingiz ham o'sha yerda o'qisa, ishlasa, orqasidan biz ham boramiz. Chet ellarni ko'ramiz. Fransiya, Italiya, Polsha. Mana borib ko'rib kelaveramiz o'g'illarimiz orqasidan, shu qizimiz orqasidan ham endi shu yerga borish shart emasdir, deyman-da. Shart. O'sha yerda o'qiydi dadasi, bo'ldi. Endi qiz bolaligini ham hisobga olganda onasi. Hech narsa qilmaydi, akalari bor, akalari qarab turadi. Men tayinlayman, undan xavotir olmang. Bo'ldi. Dadasi. Bir tomondan gaping to'g'ridir. Mayli, o'ylab ko'ramiz buni. Ehtiyot bo'l qizim. Bo'ldi, endi chehrangni ochgin.
Qovog'ingda qor yog'adi, qizim. Qizim? Ketib kelmayapti, oyi. Qizim, seni o'rningda bo'lishni orzu qilganlar qancha? A sen bormayman deysan-a? Oyi, sizni majburlaganingiz uchun ikkita tilni o'rgandim. Lekin o'zimga qolsa o'rganmasdim. Chunki menga bularning birontasi ham yoqmaydi. E ko'p gapirma, sen oldi chetelga borgin, ko'rgin. Hali shunaqa yoqib qoladi u yoqdagi hayot. Keyin kelmay qoladi bu yerlarga keyin. Rahmat oyijon, yaxshi ham majburlab o'qitgan ekansiz deysan. Bir kun kelib, to'g'rimdan desa? Albatta. Qizim. Yaxshi bor. Sen akalaring kutib oladi. Ularni ijarali uyda turib turasizlar. O'qishga ham o'zlari olib borib keladi, xo'pmi? Ona qizim, kel. Yaxshi bor. Xo'p. Qal. Men bilan xayrlashmaysanmi? Nima xafamisan mendan? Yaxshi borgin. O'zingni ehtiyot qilgin. Yur. Darvozadan kirgizib yuboraman o'zim. Sen kutib tur. O'z kirgizib yuborasizmi? Yur. Ey, borishingni qo'ng'iroq qilgin, xo'pmi? Yetib oldim deb. Oğlum, senin qani? Kutubxonaga ketgandi. Malikaga qo'shqaloq bo'linglar. O'zi yurmasin, begona joy, tushundinglarmi? Xo'p bo'ladi. E, bering, men ham gaplashayik. Gaplashyapmiz-ku? O'zim gaplashmoqchiman, bering. Gaplash. Ay, qariganing sari bir ham injiq bo'lib qolyapsan-da. Voy, nima deganingiz? Hali qariganim yo'q. O'ng gulimdan bir gulim ochilgani yo'q. Avvo. Ha, dadang gapiraveradilar, quloq solaman. Ha, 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 yaxshimisan o'g'lim? Har kuni ustimdan kulganlari kulgan. O'zimiz qolganimizga zerikib qolyaptilar, dadang. Oyijon, gapni ham topasiz-da. Aytgancha, o'g'lim, ertaga diplomingni olasanmi? Ha? Ha, meni katta kompaniyaga ishga taklif qilishgan. Akang ishlaydigan kompaniyagami? Yo'q, boshqa joy. Lekin ishxonamiz bir-biriga yaqin, oyijon. Yaxshi bo'pti, o'g'lim, yaxshi. Bu kunlarni qancha kutgandiga dadasi. Va nihoyat, va nihoyat. Bayqara, ukayni maoshi ham senikka o'xshab yaxshi bo'lsa kerak, ha? Albatta, maoshimning bir qismini sizlarga yuborib turaman. Aha. Siz orzu qilgandek katta uy quramiz. Albatta, o'g'lim. Xudo xolasa. Meni ham yig'ib yurganlarim bor edi, oyijon. O'g'lim, pullarni yaxshilab pishiq bo'lib yig'ib, o'sha yerdan uy sotib olinglar. Biz dadang bilan oldinglarga boramiz keyin. Boramiz. Boramiz. Beg'ira, birinchi o'rinda uyning bo'lishini o'ylanglar, o'g'lim. Ha. Akman, Akbar, sizlarga qiz topib qo'yganman. Shu endi to'y qilsa ham bo'lar-a? Nima deysiz, dadasi? Rahmat qizlarim. Sağ bo'linglar. Qo'sha qaringlar. Uvali, juvali bo'lib yuringlar. Rahmat. Qancha oydan quyilacha kelin boshlar? Oyjon, biz ham nimadir deyishimiz kerak. Ha, yo'q. Sizlar bu yog'i endi gapirmaysizlar. Xuddi shu. Mana oyim gapiradi-yu faqat. Menga piyolaga quymagan, xo'pmi? Gap bolasiz. Qani qora choy ham bor. Istaganman, o'shanda quyding. Piyola deysiz nima qiladi? Ojon, piyola deysha olmaymanda. Bera qol, bera qol. Voy rahmat, baraka topay. Menga uzat, seninga bermaymizmi? Oling mana ikki xon. Ana, choy quyish serialini o'tkazib oldik. Yaponlarga o'xshab-a? Bir soat choy quydik shekilli. Choy damlash marosimini o'tkazdik. Ha, tezroq kelinglar. Tayyorlagan narsalaringizni olib kelinglar. Qorni ochdi. Menga qara, ana u Amerikadan kelgan sovchilar nima bo'ldi? Aytganda. Ha. Kim o'zi ular? Ha, ularni biz taklif qilgandik.
singlimizni kursdoshi bo'ladi. Kursdosh bo'ladi, menga aytmagan ekan. Endi oyijon qiz bola. Uyaladi-da. Qanaqa betadi? Mayli. Qanaqa oila ekan? Tanishdinglarmi? Bildinglarmi? Surishtirdinglarmi? Ota-onasini ham tanaymiz. Xorijda o'qib, o'sha yerda qolib ketishgan. Har ikkalovi ham professor. Voy, yaxshi. Demak, ziyoli oila ekan-da. Ha. Qanday yaxshi. Ha. Ularni Amerikada hech kimdan kam bo'lmagan kattagina villasi ham bor. Dadasi? Endi mayli ko'raylik. Qizimiz nima deydi? Hali qizim nima deydi? Shunda ham bir surishtirish kerakmi deyman? Ha, to'g'ri dadajon. Hozir ular mehmonxonada joylashgan. Nimasini surishtiradi? Aytib turibdi-ku. Dadajon. Yaxshi inson. Ziyoli oila. Yigit bilan gaplashay desam, o'zbekchani yaxshi bilmasgan. Gaplasha olmadi, faqat jilmayib turaverdi. Endi ko'ramiz. Endi chet elda katta bo'lgan deyshapti-ku dadasi, yomon oila bo'lmasa kerak. Qudalar bir kelsin bo'lmasam, yana gaplashib ko'ramiz. Sen nima deysan qizim? Ha, mayli, mayli. To'g'ri aytasan. Lekin baribir maslahatlashib, bir gaplashib ko'rish kerak. Ming Bunda qo'ylasak ham, bunda qo'ylasak ham umr savdosi, qizimizning baxti axir. Tushundinglarmi? Ha, shunday. Gaplashamiz. Voy, kelinlar ham xayallab qolishdi, bor xabar ol. Nima pishirishyapti bular? Biroz charchab ketdim, kun bo'yi yuraverib qonlarim ham ochib ketdi. Oyjon, shuncha narsani olib nima qilardingiz? Bu nima deganing? Ha, seningni kamkostini to'ldiryapman sepini. Oyjon, u yerda bunaqa narsalar kerak bo'lmaydi. Qancha yaltir-yultir yotibdi. Qo'yaver balam. Kamkostini to'ldiryapman, seningga berib yuboramiz. Ha, irimiga bo'lsa ham 10-15 ta berib yuboringlar kiyimlardan. Oyjon, kelinlaringizga ham aytgandik. Mana bekorga chang bosib yotibdi, hech narsa olmasdan ketishdi. Ha, men shuncha yaqa narsam nima bo'ladi bo'lmasam? O'g'ri bo'lmay, oyijon kerak emas, u yerda ishlatishmaydi. Yo, bekorlarni aytibsan. Hali men 10 ta ko'rpacha buyurtman qilib qo'yganman. Uni olib ketishimiz kerak. Qo'yaver. Oyijon samolyotda ko'rpacha ko'tarib ketmaydi-ku. Hech narsa qilmaydi, olib ketadi. Orzu qolmasichi. Yuring oyijon. Sen nimani bilarding? Qizimni to'yiga yaqin qolganda ham oyog'im sinadimi? Bechora qizim. To'yida yonida bo'la olmadik. Dadasi. Kim? Mana. Qizimizmi? Qizimiz, qarang. Qizim. Assalomu alaykum, dada. Baxtli bo'lgin. Baxtli bo'l. Ha. Ha, endi nima deysan? Oldingda bo'la olmadik, qizim, bora olmadik. Kuyov bilan qo'sha qaringlar. Niyatingizga yetinglar. Ha. Baxtli bo'linglar. Oyjon, dadajon, to'yni telefonda ko'rsatib turaman. Sizlar siqilmanglar, xo'p? Sizlarni yolg'iz qoldirmanglar. Ha. Bizani yo'ligimizni bildirmanglar, xo'p? Xo'p, mayli oyjon, kuyovlar kelishapti. Xo'p, xo'p, bora qolinglar. Mayli, mayli, bora qolinglar. Ha. Bolaligidan qizimni to'yini orziqlardi. Falakat bo'lib bora olmaganimni qarang. Mayli dadasi, o'zingizni ayblamang. Shunaqa bo'lishi kerak ekan. Mayli, baxtli bo'lishsin. Dadasi berib turingda. Ana qarang dadasi. Qizimizga oq libos yarashganini qarang. Oydek kelin bo'pti-ya. Qarang. Juda chiroyli kelin bo'pti.
tabrikliyim ben. Tabrikliyim ben oğlum. Az ayın geldi bende. Nigara. Nigara. Ho. Nigara. Ho, hazır. Çık bir dakika, çık. oğlum, umurumdan bergen mısın? Ha, dedesi. Süyünç bir. Vay, gelinimiz koz yarıptı. Haa, Akman oğulluyum yaptı. Vay, vay, vay. Kanı, gel, gel, gel. Alo. Ha, yaşımsan, tuzumsan. Vay, tabrikleyim ben, umurumdan bergen mısın? Ha. Ha, ilahi vahatını koruyla. Hay, burası kursamız da değil mi lan? Duada mısın uçun? Ha, sağ olasın, sağ olasın. Sağ ol ile, sağ ol ile. Siz şunu dekunda yanıyla demez misiniz de? Rahmet etkeniniz gelse hocam. Kaçan kelemen deyseğinizler çıktı olu veremen oye. Şu haftanın ahırda baramız oğlum. Ha, birinci nabiramızı video demez. Şimdi o kızımız bilen korganımız yakışıdı. Doğru mu dedesi? Ha, doğru, doğru. Mayli oye dede beni çakırış yaptı. Yeni kırama. Hop, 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 mayla, mayla. Salam edip koy gelin, gelinim gel. Hop, tebrikler koy bizim namımızdan. Hop, hop. Ha, yaşı, yaşı. Vay, mertli bulusun, mertli bulusun. Kanda, yaşı yengiliyle, umru bulan bergen bulsun. Hocam ne var alayım, olayım bana. Ha, yakında çetevge paramız. Elbette paramız, ha. Kanı, o kadar istiyor mu? Tayyar, tayyar. Bolin, kiyinip çıkayım. Ben kiyimlerimi almıştırıp çıkayım. Hop, hop. Gelin paşa. Gelin paşa. Ho. Ne mene tayyorlayapsiz? Ha, bolamga botqa tayyorlayapman. Botqa? Hmm. Voy. O'zingiz emissiz bo'lmaydimi? Voy. Tayyor botqalar turganda emizib nima qilaman? O'zimni qiynab. Endi baribir o'zingiz emissiz yaxshi bo'lardi, bola sog'lom bo'lardi. Sal narsaga kasal bo'lmasdi. Biz paytda onalar o'zi emizardi bolasini. Ona sütten yaxşısı bor ekan mı kızım? Ay, hiç narsa qilmaydi deyapman ku. Oyijon. O. Sizlarning davringlar boshqa edi. Hozir zamon o'zgargan. Hech kim o'zi sut bermaydi, hamma kashaga o'tgan. Ben bilmeyi kapma, zaman o'zgarganini. Tövbe. Oyjon, bu yerda hamma erkin yashaydi. Hech kim uni qil, buni qil demaydi. Bizda unaqa narsa yo'q. Yaxshi o'tiring. Qaynanasiz yashab. O'z boshimcha bo'lib o'rganib qolishibdi. Yengi kelinligida og'zini ocha olmas diye. Ko'zimga tik qaraganini ko'rmaganman. Shunchalik o'zgarib ketibdi. Ha, oyi tinchligimi? Nega kayfiyatingiz yo'q? Nimadir bo'ldi? Xotinlaringni namchi boshlaringga chiqarib oldilaring? Ha? Qaynanam ham demaydi, hurmatimni ham joyiga qo'ymaydi. Sapchib menga gap qaytarib yotibdi. Nima bo'ldi o'zi oyi? Kelganimdan beri biron gap gapirsam, unisi unday deydi, bunisi bunday deydi. Biror marta bitta gapimga xop deganini hali eshitganim yo'q kelganimdan beri. Nima ahvol bu? Men bu uylaringni ko'ziga qara olmasdim. Sapchib. Oyi, nima qilasiz asabiylashib? Bo'ldi asabiylashmang. Yo, men ularga yomonlik ravo ko'rarmidim, o'g'lim? A gapirishga, qaynana bo'lib gapirishga haqqim bormi? Bu uyda yoki yo'qmi? Hammasini o'zi biladimi bular? Oyijon, ular mustaqil yashashga o'rganib qolishgan. Ne o'rgildim o'z boshimchalik elidan. Bir yilda ham shunchalik o'zgaradim odam. Kelganda
tili yo, ocağı yo kelinidi. Bo'ldi. İkkalasini ham o'zim bilan olib ketaman. Bir tarbiya qilaman. Qaynanalik qilib. Kelin bo'lish esidan chiqib qopti bularni. Topa qildim. Senlarga ham qoyil emasman. Xotin ushlashni bilmaganlar. Aka, oyim arasizdi. Peki, yamanca bu kutlu akırı gibi etti. Oyca, yaxşı mısınız? Ha, yaxşı mısın bala? Yaxşı oturursun mu? Yaxşı. Banketi oturdum. Bir dua kılayım mı akışıydım? İlahi amin. İşin yaxşı barıp gelin. Allah'ım amediğini bilsin. Günün hayırlıyı bulsun. Amin, Allah. Etkence dadam kaldı. Dadan köçeye çıkıp gittiler. Köçeye mi? Hı. Ne kadar köçede? Bir aylanıp gelip çıkıp gittiler de. Akhir kançı iltimos kıldılar. Ab çıkıp aylantırıp gelin de. O'zingiz olib chiqmadingizmi bunda? Oyjon, hozir bizda ishimiz ko'p. Bu yerda bir daqiqa ham pul turadi. Agar xohlasang, vaqt toparding otang uchun. Ana, dadan keldilar. Vahima qilasan. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshi keldingizmi dadasi? Oğlum, yaxshimisan? Dada, nega hech kim yetmasa ko'chaga chiqasiz? Sal qoldi politsiya o'qib qolishiga. Tilni ham bilmaysiz. Dadangga baqirma. To'g'risi ham-da, oyi tilni ham bilmaydilar. Bir aylanib kelay dedim. Hamma yo'q bir xil ekan, bir xil imoratlar, odam adashib qoladi. Dadajon, akam to'g'ri aytibdilar. Til bilmasangiz adashib qolishingiz mumkin, boshqa narsa ham bo'lib qolishi mumkin. To'g'ri aytasan, o'g'lim. Til bilmagandan keyin qiyin ekan. Biz bir omon odam bo'lsak tilni bilmasak adashib qolishimiz hech gap emas. Oğlum, keyingi safar sizdan ruxsatinglar, siz ko'chaga chiqmayman. Xavotir olmanglar. Bolalar o'qsin deding. Bolaligidan shaharga yo'natding, chetelga jo'natding. Mana ahvol. Otasiga baqiradigan, otasiga tik qaraydigan bo'lib qopti bular. Men otamni ko'ziga tik qaramaganman. Bilmadim. Tushunmadim. Ne qilib narsalarini yig'ishtir. O'g'lingga ayt. Chipta bersin. Toshkentga qaytamiz. Xo'p. Xo'p, dadasi. Siz nima desangiz shu. O'ylamang, faqat siqilmang. Onam haqiqatlar. Mehr oqibatda unutishibdi. Ota-onani ko'ziga tik qaraydigan bo'lib qolishibdi. Mayli. Xudoyim insof bersin. Yaxshimisiz? Rahmat. O'zingizlar yaxshimisizlar? Kela yaxshimisiz? Voy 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 voy, jim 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 jim. Mana, mana ikkovingizlar kelishganlar. Boringlar, past o'ynaylarchi. Voy, uringdan baraka top kelin. Gapni gapga qovushtirmaydi bular. Bor, mana o'ynasin bular. O'ynaylar.
Umri uzoq bo'g'irlar. Asal, asal. Yaxshi keldinglarmi o'zingizlar? Yaxshi, ha. Bularni boriga shukr. Iloyim, iloyim, umrlaringiz uzoq. Shunaqa to'polon qilishgan, yaxshi-da. Yaxshi yuribsiz, kela. Rahmat, o'z yaxshimisiz, opa. Charchab qolmayapsizmi? Rahmat, rahmat. Sog' bo'ling, sog'. Bolalar yaxshimi? Xabarlashib turibsizlarmi? Ha. Tinchmi ular? Yaxshi. Xabarlaringiz yaxshimi? Ha, katta bo'lishyapti. Ha, iloyim, iloyim. Yaxshi. Uka, kela, sizlarga juda ham havosim keladi. Bolalarni mana uchalasini ham xorijda o'qitdinglar. Ha. Yana o'sha yerda yashashib, o'qishyapti ham mana. Men endi qo'lim kaltalik qildi, o'qita olmadim men bolalarni. Yoningizda bo'lgani ham ming marta yaxshi. Ha, Xudoga shukr. Yoningizda bo'lsa, ko'zingiz oldinda bo'lsa ham yaxshi ekanda. Xudoga shukr, shunisiga ham shukr. Yonimda bolalarim mani onajon deb boshlariga ko'tarishadi. Xudoga shukr. Sizga havasim keladi, opa. To'g'ri yaxshi o'tirsizlarmi? Ke, bolam. Ke, ke. Yaxshimisan? Charchatib qo'ymadingmi seni? Ol, ol. Hammasi tinch. Yaxshimi Sherzodjon? Xudoga shukr. Bolalar qiynab qo'yishmadimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Ko'chaga haydadim shikolad berib. Gapni-gapga qo'shtirmayapti bolalaring. Qasarlar, Murzo bo'lsin. Hammasini ham Murzo bo'lsin. To'g'ri? Ko'p pishyapti. Yaxshi. O'zim qo'l baloq tayyorlaganman, o'zim siqlaganman. Juda ham e'tiborlisizda Sherzodjon. Baraka toping. Voy, kelin. Bu sizni juda ham hurmat qiladi o'g'lim. Sizni juda ham yaxshi ko'radi. O'zingiz yoshligida katta qilib bergansiz. Qaragansiz bunga, a bola? Rahmat, rahmat kana, boringizga shukr. Farzandlarim qatorida ko'raman Sherzodjonni. Rahmat. Rohatini ko'ring. Amin. Boringizga shukr kana. Hammamiz ham rohatini ko'raylik bolalarimizni. Qovobga qarab kuyib ketmasin tag'in. Hozir, hozir. Keling, choydan quying. Oling, oling. Xo'p, choyingiz bormi? Oling, ukangga quyib ber. Non sindirmaysanmi? Hozir shashlik keladi. Ha, sindiring. Ol, sindir, sindir nonlarni. Shashlikni yeymiz. Nevaralaringizga hayolim kelib, to'rinasini qaranglar. Shular bilan kunim o'tadi. Shular bilan mazza qilaman. Shularga qarasam, vaqtim qanday o'tgani bilmayman. Umrlar uzoq bo'lsin. Hammasini ham umri uzoq bo'lsin. Nondasindi, ke? Kasalligim mendan qocharmidi? Bolalarimmi? Sog'indim onasi. Ana kuni Risolat opaga rosa havasim keldi. Nevaralari qiychuv qilib hovlisini to'ldirib yurishibdi. Haligi Botirjon og'aynim bor-ku. Ana kuni do'konda ko'rishib qoldik. Gaplashib tursak, bir beshtacha nevarasi yugurib kirdi. Dodajon, u olib bering, bu olib bering deb shirinliklar oldirdi. To'rs, qiynalib ketdim. Havasim keldi. Meni ham
Şuraya liberallarım. Dada Cemal. Onun dağı verin. Onun dağı verin. Dese kanıydı. Oturge havasım geldi. Böyle. Kip kalışar. Bunlar izi sağlıp size dedesi. Yüzüm sağlı. Kız kuğrağı veremem. Oy, alo. Akbarjon, yaxshi misan? Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum, oyi. Yaxshi misan? Yaxshi o'tiribsizmi? Rahmat. Yaxshi misan? Mana dadang. Yaxshi misizlar? Tuzumisizlar? Anchadan beri qo'ng'iroq ham qilmay qo'ydinglar. Ishlarimiz ko'payib ketdi-da, oyi. Ota-onangdan ham muhim ishlaring bormi? Oyi, qo'ying shunaqa gaplarni. O'g'lim, dadang ikkimiz qarib qoldik. Yolg'iz qolib ketyapmiz. Shuncha ishlaganinglar yetar endi. Keksayganimizda yolg'iz qolib ketmaylik. Endi orqaga qayta qolinglar. Nimalar deyapsiz? O'zingiz shuni xohlamaganmidingiz? Men ishimni tashlab keta olmayman, oyi. Unda hech bo'lmasa bittang kela qol. Men bora olmayman. Mana Akbar qaytsin. Nimaga man? Endi lavozimim ko'tarilganda hammasini tashlab ketamanmi? Ota-onang uchun voz kechsang kechibsan. Senlari o'zi o'qitib kim odam qildi? Biz kimga qarab o'tirishimiz kerak? Bizga ham yordamchi kerak. O'zimizni mehnatimiz bilan erishdik hammasiga. Nima? Ha dedi. Nima dedi? Nima dedi? O'zimiz erishganmiz dedim. O'zimiz erishganmiz hammasi ketdi. Shularni o'qitamiz deb. Ortiqcha o'zimga bitta ko'ynagan omanman dadasi. O'zimiz erishganmiz dedi. Mana bularni rahmat. O'zi erishganmish. Biz juda katta xato qildik, onasi. Biz juda katta xato qildik. Chet elda o'qisin dedik. Chet elda yashasin dedik. Biz bolalarimizga mehr beradigan paytimizda ularni ko'ksidan itardik. Ana endi shuni jazosini ko'ramiz. Hech bo'lmaganda bittasi yonimizda qolganida hozir sen bilan men bunaqa shumshayib o'tirmasdik. Qaynanam rahmatli. Bolalarga mehr bering degandilar. O'zim aytganimni qilgandim o'shanda. Gaplari qanchalik to'g'ri ekan. Dadasi. Suv ichvaring. Da. Issig'i chiqyapti-ku yana. Hozir dori olib kel. Ha.
emasmi? Dadasi? Dadasi? Shokir aka? Shokir aka? Shokir aka? Shokir aka? Shokir aka? Shokir aka! Kimlarga tashlab ketdingiz, dadasi? O'zimni yolg'iz tashlab ketdingizmi? Shokir aka! Shokir aka! Shokir aka! Yo'q, yo'q! Dadamni yo'qliklariga hali ham ishongim kelmayapti o'jon. Dadang rahmatli. O'limidan oldin hammamiz bir oila bo'lib yashashimizni xohlagandilar. Oyi, yana shu gapmi? Axir bilasiz-ku, u yerda ishimiz bor. Havoyjon, akam to'g'ri aytibdilar. Marakalarni o'tkazib, qaytib ketishimiz kerak. Uzoq qola olmaymiz. Meni yolg'iz qoldirib ketasizlarmi? Oyjon, xohlasangiz biz bilan keting, o'sha yerda biz bilan yashaysiz. Men bu yerni tashlab keta olmayman. Otangni chirog'ini kim yoqadi? Unda Oyjon, xolamni biron to'g'illarini chaqiring, siz bilan yashasin. Ha, yaxshi fikr. Uchta o'g'il bitta uyda siqilib qolishgan. Siz bilan kelib yashayursizlar, tayyor uy. A biz pul jo'natib turamiz, Oyjon. Menga senlarni puling kerak emas. Mehrlaring kerak. Mehrlaring. Onangni yolg'iz tashlab ketaversanlarmi? Oyi, meni oilam o'sha yerda-ku. Kuyoviz ishini tashlab yoqqa kelmaydilar. Senlarni xorijda o'qitib, o'sha yerda ishlasin deb qanchalik adashibman. O'zimizni qadriyatlarimizni unutib qo'yibsanlar. Uyat sizlarga uyat. Hammaylarga uyat sizlarga. Kelin. Canım. Xafa bo'lmang. Men sizni uyimga olib ketaman. Bizgida yashaysiz, xo'pmi? Bizgida turasiz. Opachon bu holni tashlab keta olmaymiz. Siz mana ukamlar qo'ygan o'rningizsiz. Men sizni katta bu hayhotda oldiga tashlab keta olmayman. Biz bilan turasiz. Barizga shukr opajon. Jonim, biz bilan yashaysiz. Lekin men bu yerni tashlab keta olmayman. Ukangiz chirog'ini yoqib o'tirishim kerak. Sherzodjon bilan o'zingizlar kela qolinglar opajon. Mayli. Na.
da. Ne mi oynamazsın? Maşina mı? Vay. Bu ne mi? İsmi ne mi? Mickey Mouse. Vay uzun mu asal kızım. Şekerim. Hadi. Kineye. Kineye yaş otursun. Aa, rahmet. Oynayıp oturumuz bana arkadaşlar zacım. Yaşa çerçeçmadı mı? Ya, ne mi geçer çatışadı, vay. Şokun sıralı kılıp, her kıl irkeliyle kılışmadı mı? Ay yok. Yakışı. Kineye, keliniz kaynatmış yoruğa gidenek ha. Yürüyün sıkkın içi olamız. Oldu, hal çıkamız bu mesela. Birge çıkamız ha? Onda bolan abartura kalı, Kineye cehe oynaştı böyle kop. Hala o katı basın, Kineye yine oynaydı. Baptı mı? İslam, diyor ha. Yürüyle. Esselam. Sekin. Yürü kalın kene, okat soğumasın. Ha, kaz çıkama. Ha, diyora kızım. Şu şovkun suranını kançeler arzu kutu kendimle bilsen gidi. Hoş, namayiş etilgen vakıya hakkı da. Qanday fikrdasiz? O'zingizga nimadir oldingizmi? Foydali bo'lgan bo'lsa, bundan faqat xursandmiz. Agar sizda ham hayotiy voqealar bo'lsa, ularni boshqalar bilan bo'lishni istasangiz, bizga murojaat qiling. Biz sizni eshitishga tayyormiz. Omon bo'linglar.